Assalomu alaykum hammaga. Yandex Грузовойda bugungi kunimizni boshladik, xudo xolasa. Soat 10 bo'lmoqda, ikkita kam. Bugungi kunimizni boshlaymiz. Moskva havo harorati plyus bo'lishi kerak, xato qilmasam, mana shunaqa havo. Biz birinchi zakazni qabul qildik va yo'limizda davom etamiz. Kuzatishda davom etinglar. Layk bosib qo'ysalaring, вообще jonon bo'ladi. Ha, bayram boshlagan bu yoqda, короче. Xullas, biz zakazga kelyapmiz. Security qo'ymayapti mana. Tog'a, qo'ying bizni. Kubik dedim, mana ko'ryapti bu odam. Mana shu, mana shu qiz, xullas kalom, mana shu 10, 11, 12, 13, короче, shulardan yukni olish kerak ekan. Xullas kalom, bugun ishimiz mana shunaqa. Чё-то deydi-ku, чё-то ожидание bilan boshlandi.